Voy, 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 buni tezligini qaranglar. Uy, gap yo'q. Qozog'istonga kelganmiz, poligonga, bu yoqda gelik. Hali surishib ko'rmadi. To'g'risi, qaysi biri yutadi deb o'ylaysiz? Ey, братан, чистый спортивный интерес bo'ladi Чисто ғой. Спортивный интерес. Как есть бәрін көрсет. По-мужской. Mehr ko'zda, dil xiralik bo'lmasa. Gap yo'q. O'zbekiston, assalomu alaykum. Tayyormisiz? Tayyorman. Qattig'i bo'ladimi deyman. Nimadir Jangi. bo'ladi. Yo yutamiz, yo yutqizamiz. Mana yoqda gelik olib kelib qo'yishdi, uni orqasida sovg'a turibdi. Ha, Ko'rsatmayman. Ha. Nol ekan, qattamaganim ham. Ha. Qiziq bo'ladi. Poygada hal qiluvchi narsa finish bo'ladi. Mana shu yerda finish tugaydi. Kim hal qiladi? Zikrmi, gelikmi? Hozir sizlar bilan birga ko'ramiz. Start berildi. Nechta o'tib ketdi? Nechta? Voy, onasini yesin. 15 tacha, 15 tacha mashina разница qilyapti. Mana keldi, keldi, keldi. Gelik haydagan akalarimizga sabr tilaymiz. Rozi bo'lasizlar, akalar.